Assalomu alaykum traderlar. Secret Trader kanalining yangi darsligiga xush kelibsiz. Bozor yo'nalishini aniqlash va uning qaytish nuqtalarini topish odatda qiyin bo'lishi mumkin. Negaki bozor haqiqiy trend o'zgarishi hosil bo'lishidan oldin ko'plab yolg'on signallarni hosil qiladi. Shunday ekan, biz qanday qilib price action savdosida va smart money konsepsiyasida haqiqiy trend o'zgarish nuqtalarini topishimiz mumkin? Bu videoda biz trendning haqiqiy o'zgarish nuqtasini topish uchun Smart Money konsepsiyasini RSI indikatorining divergensiyasi bilan birga qo'llagan holda eng kuchli savdoga kirish texnikalaridan birini ko'rsatamiz. Bu yerda bugungi darsligimizning rejasini ko'rishingiz mumkin. Avvalo biz RSI indikatorining xususiyatlarini o'rganamiz. So'ng RSI divergensiyasidan qanday to'g'ri foydalanish kerak ekanligini o'rganamiz. Darsimiz so'ngida esa trendning qaytish nuqtalarini aniqlash uchun Smart Money konsepsiyasi bilan birga tasdiq sifatida RSI divergensiyasini qanday foydalanish mumkin ekanligini ko'rib chiqamiz. Traderlar, agar mavzu sizga qiziq bo'lsa, qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Kirish qismidan so'ng ko'rishamiz. Darsligimizni RSI indikatorining nima ekanligini o'rganishdan boshlaymiz. RSI so'zi Relative Strength Index ning qisqartirilgani bo'lib, u o'zbekchada nisbiy kuch indeksi ma'nosini bildiradi. RSI bu narx harakatining tezligi va o'zgarishini o'lchaydigan osillyator bo'lib, u traderlarga potensial trend o'zgarish nuqtalarini va bozordagi haddan ortiq sotib olish va sotish holatlarini aniqlashga yordam beradi. Bu indikatorni grafikka qo'shish uchun TradingView savdo platformasidagi indikatorlar bo'limiga bosamiz va RSI deb qidiramiz. Qidiruv natijasida chiqqan indikatorga bosamiz va bizda RSI indikator grafikimizni pastki qismida qo'shilganini ko'ramiz. Biz indikatordagi 70 va 30 darajalarni ko'rishimiz mumkin. Qachonki narx indikatorning 70 darajasidan yuqoriga chiqqanida, bu aktivning haddan ortiq sotib olinganligini va narxning sezilarli o'sganini bildiradi. Bu esa tez orada narxning qisqa pasayishini yoki yo'nalishi o'zgarishini bildirishi mumkin. Aksincha, agar narx indikatorning 30 darajasidan pastga tushsa, bu aktivning haddan ortiq sotilganligini va narx sezilarli pasayganini bildiradi. Bu esa bizga aktivning qisqa o'sishi mumkinligidan yoki narx yo'nalishi o'zgarishidan darak berishi mumkin. Odatda traderlar bu indikatordan shunday foydalanishadi. Lekin bundagi muammo shundaki, narx indikatorning 70 yoki 30 lik darajasiga borganda haddan ortiq sotib olingan yoki sotilgan holatda uzoq vaqt qolishi mumkin. Chunki narxning qanchalik uzoq ko'tarilishi va tushishi haqida aniq bir limit mavjud emas. Ya'ni narx indikatorning zonalarga yetib borgandan keyin ham o'sishda yoki pasayishda harakatni davom ettirishi mumkin. Shuning uchun agar siz narx indikatorning ushbu darajalarga yetib borganida savdo bitimlarini to'g'ridan-to'g'ri amalga oshirsangiz, ko'plab zararli bitimlarni amalga oshirishingiz mumkin. Xo'sh, unda biz RSI indikatoridan qanday unumli foydalanishimiz mumkin? RSI indikatoridan samarali foydalanishning eng yaxshi usullaridan biri bu narx va indikator ko'rsatkichlari o'rtasida divergensiyaning hosil bo'lishini aniqlashdir. Divergensiya bizga narxning yo'nalishi o'zgarishidan darak berishi mumkin. Shunday ekan, divergensiya o'zi nima? Divergensiya bu narx harakatini indikator harakatiga teskari bo'lishidir va u yaqin kelajakda narx yo'nalishi o'zgarishini bildirishi mumkin. Ushbu grafikda narx oxirgi strukturani yuqoriga buzib o'tganini va yangi maksimum hosil qilganini ko'rishimiz mumkin. Ammo biz RSI indikatoriga qarasak, uning lower high hosil qilganini ko'ramiz. Bu holat esa divergensiya deyiladi. Ya'ni grafikdagi ayni narx harakati indikator harakatiga teskari bo'ladi. Bu esa narx yo'nalishi keskin o'zgarishga olib kelgan. Xuddi shu holat pasayish trendda ham ishlatiladi. Ushbu holatda narx lower low'ni hosil qilgan. Biroq biz RSI'ga qarasak, uning higher low hosil qilganini ko'ramiz va bu divergensiya deb ataladi. Va ushbu holatda ham narx yo'nalishini o'zgarganligini ko'rishimiz mumkin. Xo'sh, RSI divergensiyasi ortidagi psixologiya o'zi nima? Nima uchun u trend o'zgarishiga olib keladi? RSI va narx divergensiyasi bozordagi mavjud trend holatini charchaganligini hamda narx harakati bilan momentum o'rtasida uzilishlar kuzatilayotganligini bildiradi. Bu esa traderlarga narx yo'nalishi o'zgarishi mumkinligidan darak beradi. Endi biz RSI divergensiyasini yanada kuchaytiruvchi bir nechta omillarni ko'rib chiqamiz. RSI divergensiyasi yanada yaxshi ishlaydi qachonki narx haddan ortiq sotilgan yoki haddan ortiq sotib olingan darajalarga yetib borgan bo'lsa. Ya'ni 70 va 30 darajalarga yetib borganda
bu narx sezilarli oshganini yoki tushganini bildiradi. Shuningdek, u narx yo'nalishi o'zgarishini bildiradi. RSI divergensiyasidan bozorda aniq trend holati mavjud bo'lganda foydalanish afzal hisoblanadi. Agar bozor yon tomonga harakatni amalga oshirayotgan bo'lsa, unda divergensiya signali unchalik yaxshi effekt bermasligi mumkin. Divergensiya uzoq davom etgan trend holatida shakllansa, u holda narxning yo'nalishi kuchli o'zgarishini taxmin qilishimiz mumkin bo'ladi va bu treyderlarga ajoyib savdo imkoniyatlarini taqdim etadi. RSI divergensiyasi juda ko'p treyderlar tomonidan foydalaniladigan price action savdosining kuchli signallaridan hisoblanadi. Ammo uni real holatlarda ishlatishda bir qancha muammolar bor. Misol uchun ushbu grafikka e'tibor qaratsak, narx pasayuvchi trendda. Ammo RSI divergensiyasi bizga narxning yuqoriga ko'tarilishidan signal bermoqda. Bu holat treyderlarni sotib olishga undaydi. Ammo ko'rib turganingizdek, bozor yana boshqa lower low'ni hosil qildi. RSI esa yana boshqa divergensiyani hosil qildi. Bu holat esa narx rostdan ham yo'nalishini o'zgartirgungacha bir necha marta takrorlanishi mumkin. Biz kirish nuqtamizni yaxshilash uchun RSI divergensiyasini Smart Money konsepsiyasining razvorot modellari bilan birga ishlatdik. Bu bizni savdo g'oyalarimizni kuchaytiradi va savdoga kirish uchun qulay vaqtni hamda qo'shimcha tasdiqlarni hosil qiladi. Keling endi keyingi mavzuni boshlaymiz. RSI divergensiyasini Smart Money konsepsiyasidagi choch hosil bo'lgan holat bilan birga ko'rib chiqamiz. Ammo mavzuni boshlashdan oldin ushbu darslikka o'xshash videolarni ko'proq tayyorlashimiz uchun videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Shuningdek, Instagram va Telegram kanallarimizga ham obuna bo'ling. Bu siz uchun foydali bo'lishi mumkin. O'suvchi trend holatida narx ikkita ketma-ket kelgan maksimumlar orasidagi eng quyi nuqtani buzib o'tsa va undan pastda yopilsa, biz buni choch deb ataymiz. Bu go'yoki divergensiya holatiga o'xshaydi. Sotib oluvchilar nazoratni yo'qotayotganini va impuls harakatlari mavjud emasligini anglatadi. Bizni holatda ushbu qo'llab-quvvatlash darajasi tushuvchi trend shakllanishidan oldingi oxirgi to'siq zonasidir. Va ko'rib turganimizdek, sotib oluvchilar bu darajani ushlab qola olishmadi. Demak, bu holat bizga trend o'zgarayotganligidan darak beradi. Agar choch harakati RSI divergensiyasi hosil bo'lgandan keyin shakllansa, u bizga kuchli trend o'zgarish signali bo'lib xizmat qiladi. Endi divergensiyani supply va demand, ya'ni talab va taklif zonalari bilan birga qo'llashni ko'rib chiqamiz. Ekranda funt va frank valyuta juftligining bir kunlik grafigini ko'rib turibsiz. Bizda narx pasayuvchi trendda va bir nechta minimumlar va maksimumlar shakllangan. Biz savdo bitimi ochish uchun narxning ushbu orange block zonasiga qaytishini kutishimiz afzal hisoblanadi. Negaki bu zonada bizning riskimiz kichik, daromadimiz esa yuqori bo'ladi. Shuningdek, ushbu zonani bozordagi yirik sotuvchilar himoya qilishadi. Xullas, biz narxning ushbu zonaga qaytishini kutib, kichik time frame'da trend bo'ylab savdo bitimini ochishimiz mumkin bo'ladi. Kichik 1 soatlik time frame'da bizda qisqa o'suvchi trend shakllangan. Biz uni pasayuvchi trendga o'zgarishini kutamiz va asosiy pasayuvchi trend bo'ylab savdo bitimini ochamiz. Bizda narx D1 time frame'dagi supply zonaga yetib kelgan. Agar biz RSI indikatorini narx bilan solishtirsak, bizda ayiq divergensiyasi shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni narxga e'tibor qaratsak, u yangi maksimumni hosil qilgan. Biroq RSI indikator esa yangi maksimumni hosil qila olmagan. Bu esa bizga divergensiya shakllanganligini bildiradi va u bizga qaytish uchun birinchi signal bo'lib xizmat qiladi. Keyinchalik narx choch hosil qilganini ko'rishimiz mumkin. Bu bizga yana bir signal bo'lib xizmat qiladi. Sotib oluvchilar nazoratni yo'qotayotganliklarini va qisqa o'suvchi trend tugayotganligini bildiradi. So'ng narx rostdan ham asosiy pasayuvchi trend bo'ylab harakatini davom ettirgan. Bu holat o'suvchi trend holatida ham xuddi shunday shakllanadi. Endi keyingi mavzuni ko'rib chiqamiz. Bu divergensiyani premium va diskont zonalar bilan birga qo'llash mavzusi. Birinchi navbatda biz ushbu savolga javob beramiz. Agar oxirgi impuls harakatida bizda imbalans shakllanmagan bo'lsa, biz savdoni qanday amalga oshiramiz? Bunday holatda bizga Fibonacci'ning qarshilik darajalari savdo zonalarini aniqlashimizga yordam beradi. Biz Fibonacci'ni impuls harakatining boshidan oxiriga qarab tortamiz va o'suvchi trendda uning 50% dan pastki qismini diskont zona deb, undan yuqorisini esa premium zona deb belgilaymiz. O'suvchi trend holatida narx diskont zonaga kelganda, sotib olish uchun signallar qidirish samarali hisoblanadi. Negaki bu zonada bizning riskimiz kichiklashadi, riskga nisbatan daromadimiz esa ko'proq bo'ladi. Shuning uchun agar bizda aniq imbalans shakllanmagan bo'lsa, narxning diskont zonaga kelishini kutishimiz kerak bo'ladi
va kichik time frameda o'tib, narxning qaytishi uchun signal olishimiz kerak bo'ladi. Bu qaytish signali esa choch bilan hosil bo'lgan divergensiya bo'lishi mumkin. Biz uni biroz avval o'rgandik. Endi divergensiyani likvidlikni oluvchi modellar bilan birga ko'rib chiqamiz. O'suvchi trend holatida likvidlik modeli bitta sham bilan hosil bo'ladi va u o'zidan oldingi minimumni ostidagi likvidlikni olib tashlaydi. Likvidlikning olinishi sham tanasi bilan ham va soyasi bilan ham bo'lishi mumkin. Faqat bundagi muhim nuqta, narx likvidlikni olgandan so'ng darhol yana diapazonga qaytishi kerak. O'suvchi trendda buqa likvidlik modeli shakllanishi trendni davom ettirishini bildiradi. Agar ayiq likvidlik modeli shakllansa, bu narxning qaytishini bildiradi. Keling endi likvidlik modellarini RSI divergensiyasi bilan birga qanday foydalanish kerakligini ko'rib chiqamiz. Ekrandagi fond va dollar valyuta juftligining 4 soatlik grafigiga e'tibor qarating. Bizda bu yerda qarshilik zonasi shakllangan va oxirgi ushbu harakat bizda likvidlikni olib tashlagan va darhol ortga qaytgan. Shuningdek biz RSI indikatoriga e'tibor qaratsak, divergensiya shakllanganligini ko'rishimiz mumkin. Bu bizga aktivni sotib oluvchilarning kuchi kamayganligini bildiradi. Ko'rib turganingizdek, likvidlikni olgandan so'ng narx kuchli qulagan. Traderlar, o'ylaymanki darslik sizga foydali bo'ldi. Kanalimizda bundan-da yaxshi darsliklar chiqishini xohlasangiz, videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Izohlarda video haqidagi fikrlaringizni yozib qoldiring. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha, xayr.